Alaykum. Bugun ko'pchilik akkauntimni obzor qiling, yangicha o'sha narsalar olibsizu, sudu ham yangi narsalar ko'payib ketdi. O'sha bir obzor qilib bering akkauntingizni deyishyotgandi. Mayli, yo'q demadim endi. Kech bo'lsa ham obzor qilyapman, uyqudan voz kechdim. Mayli, endi obzor qilaveramiz. Birinchi bo'lib inventardan boshlaymiz. Manimcha, inventar hammaga qiziq bo'lsa kerak. Mayli, давай. Inventarda kirishinglar bilan ikkita X-Suite, mana, sekin o'tkazaman. Ko'rib olganlar, stop xohlasanglar, ko'rib olinglar. Endi hozir bitta bitta bosib chiqsak, video cho'zilib ketadi. Mana, ikkita Godzilla bor, bitta Frown tushdi. 23 ga Frown tushgan. Bu bilmadim endi, omadga bog'liqmi, bilmadim. Mana, old old setlar bor, mana, PDD, PDP setlar bor. Mana, ikkinchi sezon 11, 14, Blackpink bor. Xo'sh, bu RP personaj. Шлем lardan bitta yaxshi шлем, mana bu X-Suite Ignisga qo'yganlar. RP Godzilla Godzilla tushgan. O'g'irlarni maskasi такой. Kiysanglar, TDM setliga tushadigan set bu. Шлем ni olib turib bundoq qilsanglar, mana, RP ikkinchi sezondagi kallasi. Mayda chuyda bu yerda. Mana bilan mana ham zo'rda, kerak payt old bo'lgan mana ham, hozir ham TDM ko'p iPhonechilarga tushadi-da o'zi. O'zi rostdan ham iPhonechilarga tushadi shu. Mana, PDP setlar, har xil косичка, посичка lar taqadigan, mos keladigan. Mana, qilganlar personajlarga. Mana, tez o'tkazayotgan bo'lsam, tez o'tkazayotgan bo'lsam, stop ko'raveringlar. Chunki hozir video cho'zilib ketmasligi uchun shunaqa tez o'tkazyapman. Hali obzor hali ko'pda, mana. Вторжение maska. Bu RP ikkinchi sezonniki. Yana bitta o'g'ri maska. Bu faqat ninja, ninja черепашный. Shunaqa ham bo'ladi. Mana, вообще такой такой setlar bor. Olaman deganlar ovuringlar. Sotilib ketsa keyin unaqa omadli akkaunt qayerda topasizlar keyin. Walker o'g'irlarniki. Brown papkasi 10 taliga tushib qolgan. 10 talik emas, 20 taga tushgan ekan bu ham. Ikkita mifik papka bor. Qolgani mayda chuyda, mana. Mayda chuyda Godzilla papkasi bor, mana. Jokerniki 23 ga, 12 ga tushib qolgan. Brown anaqasi bor. Mayda chuyda Godzillani ilgi ismi nima edi? Nima deyilardi? Brelok, ha, brelok. Короче, mana. Oyoqlarga keladigan bo'lsa, u yerda qiziq narsa yo'q o'zi. Man mana bundan boshqa narsa kiymayman-da o'zi, bo'ldi. Bo'ldi, hech narsa yo'q. Оружие ga o'tsak, Ultimate anaqasi bor. Uch qilganman buni. Mana, M16 Scarga, Grozaga, AUGga, QBZ, Beryl, MK47 ga, G360 Cga, Honey Badgerga, FAMAS, Yebli. Qo'ymayman. ASga qo'ymayman. AKMga uchta. M16 ga nechta? Oltita. O'tib ketdim. Karakka to'rtta, M24 yettita, AVM uchta, Win 94 uchta, Saiga nima anaqa bu? Kerakka ukasi desa ham bo'ladi, akasimi endi, короче, uchta unga, Amerikaga, X-Suite'ga, Ignisga bitta, SKSga beshta, VSga oltita, mana оружие ga nima, mini miniga anaqaga beshta, МКшка ga ikkita, Metro o'ynayman, o'zi bilasizlar, hozir Metro boshlaganman. Nima rangli anaqa o'ynab qo'ymay qo'yaman. Короче, SLRga to'rtta, QBUga 7 ta, MK12ga bitta, Uziga 9 ta, UMPga 9 ta, Viktorga 3 ta. Nima edi bu? Thompsonga 2 ta, Bizon 3 ta, skin MP5ga 5ga bunga ham 2 ta, P90ga 5 ta. Bu ham orzu bo'lgan kerak payt. Drabash ukasiga 3 ta, Drabash o'ziga 3 ta, Saygaga 2 ta, Drabash o'ziga katta adasimi nima deydi 5 ta, Drabash dodasiga 2 ta, Drabash har doim dodasi bo'lgan. Pulemyotga 3 ta, DPga 3 ta, MG3 ga 4 ta. Hop, pistiklarga mayli juda aytib o'tish shart emas bularni, chunki muhim emas bular. Mana skavotga mifik. 11 ta skavot bor, bitta mifik. Godzillaniki. Mana bitta bitta kuchaytiradigan, bu ikki adashmasam ikki. Mana o'tib ketdim. Pichoqda ham bitta. Bu bir ko'tarmagan, bu musor bo'lmaydi, menga yoqmaydi. Endi xohish hammada. Mana Dragon Ball anaqasi bor, uvasi. Dodge. Hop, dachaga 2 ta. Mototsikllarga mana bitta, 3 ta, bitta, bu yerda qolgani. Hech baggiga 7 ta. Sudi degan anaqa yeriga. Xotkalarga bitta, bunga ham bitta. Hech qani mashina? Короче, mashinaga 3 ta eganmi? Hop. Endi hammaga qiziq bitta narsa emotsiyalik. Emotsiyalarda birinchi o'rinda Strelokniki, Stalchinaniki, yurib keladiganiki, Faraonniki, Faraonni erlarni xotin o'ynashlariniki, короче. Mayli juda. I will cut you. Lablu. Godzillaniki. Faraon o'zi qilar ekan uni. Mayli juda. Bunga mifik oddiy. Parashyutdan, parashyut Faraon ukasi, Faraon parashyuti. Oddiylar bu qo'ygani. Mana. Uchadigan parashyut, boshqacha turlarida mana mifikli. Samolyotlar normalniy, samolyotlar uchmaydi ko'p mana. Granatalarga mana kuchaytiriladi. Dim, ko'z oqartiradigan moloti, orqa fon, invertorlar mana qizig'i yo'q buni. Hammaga qiziq. Albatta Prokachkalardan 26 ta. Общий hisobda Godzillaniki P90, MK47, UMP, M416 3, M16 2, pichoq 1, 2 Uzi 2, SLR 1, Bison full, ma pichoq 2, Thompson full, Hammer 1, bu 2, Tova 2, Drabash 3, bu bilan 2 1 ekan, AUG 2, bu 2, DP 1, mana nima bu? Endi bu MG3, 3, 1, Bamiyan 1, Yumpi 1, E24 1. Bu короче 1 bu ham. Beril 4, Boni. Buni full qorada olganlar. Uzi. Hamma mifik moda nimadirlar, короче hozir RP akkaunt, RP bonus bosan ochilgan mana. RP 100. Endi hammaga mifik mod. Уровень keladigan bo'lsa 69. Kolleksiya 57 bo'lishiga 60 kolleksiya kerak. KT 9. Нормальный mana. Botliga keladigan bo'lsa mana. Maxsus inventar. Mana bunaqa такой anaqalar bor. Mana ko'rib olishingiz mumkin. Staminalarga 4 ta chiqqan ekan. 5 5 ta qilib qo'yishim kerak emas sezon degani. Metrodan 2 ta olman. Xo'sh, yaxshi. Ramkalardan ham нормальный. Bu nima? Bulardan chess yo'q, uncha qiziq. Bu endi qiziq emas menimcha. Короче, bu yog'i bundan bunaqa mayda chuyda, короче, bular qiziq emas odamlarga. Odam chaqirganda bunaqa chaqiradigan. Hozircha partnyor hech yo'q. Akkaunt turishi shu. Akkaunt endi 1 millionga ketadigan akkaunt hozir oladiganlar 1 milliondan oson. Yo'q, bu endi kelishsak kelishamiz ozgina. Xullas, hammanglarga rahmat. Akkaunt oladiganlar kommentga yozib boringlar. Давай, hamma go. 200 ta bo'lishga ozgina qoldi. 200 ta давай. Tez-tez qilib yuboraylik.